Tag'a Rahmat. Tabriklaymiz. Farhod aka! Kunlari Farhod aka! ular haydash nasib etsin. Keling, keling. Farhod amay dedi baribir. Man o'tib yonboshda. Ina. Faqat amma topshiramiz. Ag'a, tabriklaymiz. Ina. Tabriklab Yaxshi qo'yaman. kunlara, to'ylara Ana. shu tankachayni eng zo'r narlarni aytayverasiz. 1.2lik motor lyuksuna shartnoma etganmiz. Bundan bir oy oldinmi video chiqarganmiz. Ha. Договор da sentyabrda beriladi deb yozilgan. Tankachay ko'chada logotiplar yopishtiriladi. Boshlang'ich to'lovni Texnobozor to'lab berdi. Ko'rsatuvni rivojlantiring, ag'a, dedi. Asli nasibamizdan 144 liga pul to'layapmiz. Nasibamiz 49 likda keyin. Bu bizada ketadi. Ha, u pul to'lagan cheking. Hı? Yuzda turadi. Hı? Bu mashina garantiyasi. Xo'p. 3 yilgacha yo 100 3 yil 100 ming kilometr berilgan ekan. Garantiyasi bor. Hazrat bosib haydanglar, radarga tushmaysizlar. Bu Damoz 3ni o'zinikimi yo bu? Damoz 3ni o'ziniki bor. Ishim shu o'xshaydi. Ha, shu yani yu berish kerak deb turgan shu. Endi yo'lda yana chang bo'ladi, ko'rmi? Mening ashta o'xshaydi. Assalomu alaykum, Real dunyoni Realning obunachilari. Sog'lik yaxshimi, tandormisizlar, bormisizlar, omonmisizlar? Tabriklab qo'ysangizlar bo'ladi. Damoz 3 Novluga tushuntiring buni. Damas 3ni 149lik varianti. Hı? 1.5lik motor bo'ladi. 5 Hı. скорость, 5 emas, 6 скорость bo'ladi. Ha. Narg'i 1.2lik motorida 5 скорость bo'ladi-da, motor 1.2lik bo'ladi. Hı? Bunda 8 места passajir soni. Hı? Eng pulundan bir oldingi varianti. Hı? Eng pulunda yuqorida konditsionerlar ham Hı. bo'ladi. O'zingiz bilasiz-ku. Ava, ava. Bunda banında konditsioner yo'q. Ban shu bu Konditsioner tarafda yo'q. konditsioner. Ava. Keyin обшивка larida ya aynan ko'taradigan knopkalari yo'q. Bu misol. Boshqa ava, boshqa hamma narsasi bir xil. Bir Bize mesa soni bor. video etganmiz. 1.2lik motor lyuksuna shartnoma etganmiz. Bundan bir oy oldinmi video chiqarganmiz. Ha. Договор da sentyabrda beriladi deb yozilgan. Sentyabrda beriladi deb yozilgan. Lekin haligacha gamin turibdi. Shu именно shu varianti gamin turibdi. Весь O'zbekiston bo'yicha shu varianti gamin turibdi. Ha. Sentyabrda keladi, baribir договор bo'yicha beriladi u deydi. Biz endi sentyabrdan kutish yoq bu yoq turibdi rosti. Sababi syomkalarimiz ko'p, bunga yuklanuv vajda ko'p. Dur dedikdan bunlar ichida turibdi ekan hozir. Almashtirib aytdi, ustini to'lovini 4 million 4,5 so'mmi, 4 million 400 mi shuning to'lovi bor ekan. To'ladikdan buni oladigan bo'ldi. Bunlar ichida turgani uchun. Ham argi 1.2lik motor edi, bu 1.5lik motor. Endi knopka, knopkasini tuninchi ballabada qasr kusur 3 kun ichida Taxlab. taqlidi unda muammo emas. Üzerimizde eğer yaxshi bu sizden aptajab ikki dana başka bir mashinalarni Kapitan сиденья dan qo'yib berasiz. kapitan сиденья qo'yib beramiz üzerimizda yoqsa yoqmasa shu turaveradi. U vaziyatdan kelib chiqib aytamiz, endi bir ikki syomka minib ko'ring. Bizlarga qaysisi qulay bo'lsa shu ishni aytib boraveramiz. Asosiysi motori sog', sungagi sog', shu va shu ichini bezakini üzerimiz tuzamiz uni. Üzerimizga kerak edib xohlasak pult qo'yamiz, xohlasak knopka qo'yamiz, xohlasak мясорубка qo'yamiz, xohlasak panel urib tashlaymiz. Misol. Sentr Bu atrofda zavodlari bor, hamma narsasi. Aytiladi. Bu 6 скорость, to'g'rimi? 1.5lik motor. 1.5lik motor. Ha. 180 chiqadi. Metanda yaxshi yuriydi deb turibdilar. Motorlarni ham ko'rsatib. Aa, gösterək motorunu. Ya shuni oldik, xudo xohlasa. Nasibatga deb yozib qo'yinglar. Bundan ham zo'rlarni mingaymiz. Tankacha ko'rsatuvchi asosiysi. Tankacha ko'chada logotiplar yopishtiriladi. Boshlang'ich to'lovni Texnobozor to'lab berdi. Ko'rsatuvni rivojlantiring, ag'a, dedi. Ko'pchilik odam eshitib, hazat turibdi qo'shdan dedi. Hammaga foydali. Bizlara foydasi mini mashina olamiz, boshqa etamiz, ichiga reklama qo'yamiz, pul oladi 1-2 so'm. Bizlara foydasi shu. San'atkorga foydasi bitta reklamasi bo'ladi, to'yi chiqadi, unga foydasi. A tomoshabina foydali yeri zo'r qo'shiq eshitadi. Hazrat. Musofirda Mana ko'rib o'tiribdilar. Zo'r mazali jonli ijroda qo'shiqlar eshitadilar. Shuning uchun tankacha ko'rsatuvga ko'pchilik odam qiziqib turibdi. Bizlar shu vajda bir Texnobozor rahmat direkni oldik qo'ydik. Tag'a. Rahmat. Tabriklaymiz. Farhod aka! Kunlara Farhod aka! ular haydash nasib etsin. Keling, keling. Farhod amay dedi baribir. Man o'tib yonboshda. Ina. Faqat amma topshiramiz. Ag'a, tabriklaymiz. Ina. Tabriklab Yaxshi qo'yaman. kunlara, to'ylara Ana. shu tankachayni eng zo'r narlarni aytayverasiz. Ana. Seriyalar. Zo'r sama yanki zo'r qo'shiq aytadigan san'atkorlarni chiqaraverik, tankacha ko'rsatuv rivojlanaversin. Bundan ulug'roq mashina olish bizlarga nasib etsin. Hammaga nasib etsin, hammaga. Hammaga nasib etsin. Asosiysi toza mashina nasib etsin. Toza salondan oling, shu bilan 5-6 yil yuriysiz, hazratasi. Hı. Ma nasib asli nasibamizdan. 140 144 liga pul to'layapmiz. Shuni og'amiz. Nasibamiz 49 likda ekan. Bir qator. Bu shuncha u bo'lmaydi, bu bo'ladi deb shuncha yurdik, yana nasibamiz shu ekan. Mashina ma'qulmi, Bekzod aka? Mashina ajoyib zo'r. Endi sizlarga aytamiz uni ne gap bo'lsa, nechga kelgan taqirdisi bormi, yengilmi, metan qo'ysa nechga oladi, benzindan necha beradi, konditsioner ne gap, hammasini sizlarga o'tida aytib boraveramiz. Так, bo'ldimizda shunda? Aynan, shu spravkasini chiqardi. Buni sizlar aytadigan bo'lsak, договор olganmiz biza, договор olganmiz, договор da sentyabrda berlaymiz договор. Lekin iloji bo'lsa ertaroq kelsa ertaroq beramiz degan. Lekin haqiqatdan o'zim syomka etganman. Boshqalarda hafta shu договор olgan sentyabr, oktyabrda 3 kundan keyin 3 kunda topshirganmiz, men o'zim syomka etganman shularni. Chiqarganmiz. Birisi 3 oy, 2 oy deb договор olgan, bir haftada beryapmiz. O'zim shuni beryapman shuni. Aniq shu syomka etganman, ko'rsatganman axir. Shu Aminullo avtosalonni Instagramida bor. Syomka etib ko'rsatganman. Ayni kelib bizlarga kelganda hech kimniki именно shu modeli kecha qolib ketdi. Lekin договор bo'yicha beradi dedi. Qani ertaroq kelsa ertaroq ham beradi dedi. Lekin biz kutib o'tirmayapmiz. Может, endi buni oldik, ertaga kelishi ham mumkin u. Bir qator. Mumkin. Ya aytadi-ku. Ava, samolyotdan безопасный desa, shu men mingan samolyot portlab nega tushadi dedi, okeana dedi. U yangi nima dedi? Kit mani yeydi dedi-ku. Sekrok ishlamay qoladi dedi-ku. Bu deganda bizlar ekanda shunday bo'ldi qarab. Asli nasibamiz ekan. Mashina yomoni bo'lmaydi. Asosiysi yurib tursa, toza mashina bo'lsa bo'lg'ani. Bu bizada ketadi. Ha, u pul to'lagan chekingiz o'zingizda turadi. Hı? Bu mashina garantiyasi. Xo'p. 3 yilgacha yo 100 3 yil 100 ming kilometr bergan ekan. Garantiyasi bor. Xo'p. Gaz qo'ydirsangiz, avtobus almashtirsangiz, kelib bemalol üzerimizda qo'ydiraverasiz. Ha, bu yerda gaz qo'yib bo'ladi. Hammasi. Metan ham bosib biladi, propon ham. Xo'p. Bemalol kelaverasiz, o'zimizni servislarimiz bor. Bo'ldi. Garantiyangiz ham buzilib ham ketmaydi shunda. Biza ГАИ ga beradiganimiz qaysi ГАИ ga? Bunda ГАИ ga beradigan shu spravkangiz Ha, bu. bemalol 10 kun Haydasam bo'ladi. Hazat bosib haydanglar, radarga tushmaysizlar. Lekin qaranglar, qaranglar, qaranglar. Ertaga Beyzda ishni deb aytdim. Beyzda ГАИ tutguncha qamoq qo'ydi demanglar lekin. Xo'p, hammaga rahmat, rahmat. Rahmat. Hammaga nasib etsin, hammaga nasib etsin. Shu shu mashinani olishimizda baribir obunachilarimizni hissasi bor. Sizlar ko'rmasangizlar, like bosmasangizlar, qo'llab-quvvatlamasangizlar bu mashinalar bo'lmaydi. Ochiqni aytaman bu gapni. Gizlidon gapim yo'q. Men ham kisamdan yankini aytib turganim yo'q. Sizlarning yordam bilan, sizlarning ko'mak bilan bo'lib turibdi. Homiylarimizni ko'magi bilan, shular yordam bilan bo'lib turibdi. Bular ham olib berayotgan bir maqsad bilan olib beradi. Shu ko'rsatuvni ishlasin bu, aytsin, hammaga foydasi bo'lsin. Bular ham foydali yeri bor, reklama qilamiz. Sizlarga foydali yeri zo'r qo'shiqlarni, zo'r san'atkorlarni topib chiqaramiz. San'atkorlarga foydali yeri, bularga to'y oladi. Hammaga foydasi bo'ladi. Maqsadimiz shu, hamma foydalansin. Hamma foydalansin. Amin Molla avtosaloni o'zim shu yerda kelib ketib ko'rsatib turibmiz. Shuni bilganim uchun shu yerdan olganman. Bo'lmasa ming salon. Bular ham menga pot zaman bermaydi. Pulini beramiz, shundan keyin beradi. Hozir kassaga girib ustini to'lab chiqdik, keyin berdi. Shundan gap jo'g'li. Ochiq aydin so'zlayman men. Borini borligicha aytamiz. Amin Molla avtosalon ham borini borligicha aytadi. Bizlar ham borini borligicha aytamiz. Gizlab, yashirib, kelinglar, voy voy, o'qo degan yani gubirdi gap yo'q bizada. Kreditmi ustida falon so'm puli bor. Birinchi videoda chiqarganman. Ustida shunchalik puli bor shunda. Shu mashinani ishlatamiz shuning uchun mashinani bosamiz, urib yenchib, urib so'kib haydaymiz, azatib, foydalanamiz mashinadan, siz ham olgandan keyin foydalaning. Ko'ring, avvalgini shkaf ustida qo'yishma yo'q. Rahmat sizlarga, joningiz sog' bo'lsin. Boshliq rahmat. Asaka bank. Bular chiqarib berdi kreditni. Foizini kamroq etib. Rahmat. Yaxshi. Polik, yana poliklari polik ham to'shab beradi ekanlar. Keyin talon berib berdilar. Bu yerga заправка ga kirib 10 litr benzin olib ketasan deb. Uyga borg'in deydi. Har ne e'tibor bir. Yana законный polik. Ajoyib. Bu shu yerda duram ekan bu. Bu Damas uchun o'zinikimi ya bu? Damas uchun o'ziniki bor. Стоп. Именно o'zi uchun tutilgan, birebir palab o'xshagan. Hem aytib turibdi hozir ishida, shu avtosalonni o'zida propan desang propan, metan desang metan ustanov ketib beradi. Keyin ustanov kelib turibdi degan lozim. Birebir tushdi bu. Endi arkasına bu. Bu nerniki bu? Bu uchinchi qatorniki. Uchinchi qatorniki. Bormi uchinchi qatormi? O uchinchi qatorniki. Qo'lni oxirigacha qo'liklari bormi? Ha, eng arkaniki ham boy borniki. Ya boy yuk qo'yadinniki bo'lmaydi lekin ha. Aynan arkasına qaranglar, biza shuncha oldik buni. Linoleum bor, заводской linoleum bor. Bu o'zini заводской linoleumi. Biza shuncha oldik buni. Bir de yükümüz bor. Agar yukimiz ko'prik ketsa, buni tushirib, De unli площадка bo'ladi keyin bu yer. Emo tushirsangiz. Döndarib qo'yarsan, unli площадка bo'ladi. Shunda mayli 5 odam ketadi shopir bilan. Endi biz ham kutib yurmaylik dedik, ishalik dedik, hali kutlik, ishlarimizni bitirdik darrov deb. Xudo xohlasa jon sog' bo'lib tursa olamiz hali. Hammaga nasib etsin, nasib etsin hammaga. Bir gapni aytishim kerak. Bundan bir 2,5-3 yil oldin sal qisqa qilib qoldim. Men qo'limda texnika qolmay qoldi. Shunday holat bo'lib qoldi. Texnika qolmadi. Yomon qislik bo'ldi. Yanımda bir bola bor, unga oylik berish kerak, yanımda ishlab turibdi. O'sha qislik qilib. Ey Xudo deb aytgandin niyat etsang hammasi zakon bo'lib boraveradi. Bundan oldin Nexia bir oldik, haydab yuribdi bolalar zatib, yuklarni qatnab turib turadi syomka. Ina nasibatni Xudo xohlasa, buni ham oldigina, buni ham o'ynab gulbaydimiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlab turganlaringiz bilan bo'ldi turibdi hammasi. Shuning uchun ey Xudodan bo'ldi, hammasini beradi. Aytadi-ku, Xudoni narsa keng, beraveradi. Siz so'rab tursangiz bo'lgani beraveradi. Haqiqatda shunday. Hammaga nasib etsin. Taychagina taychakimiz bor endi. Amin Molla avtosaloni ekranda nomerini qo'ydik. Telefonlashinglar, полный nima ma'lumot bo'lsa beradi. Balkim biza buni olib ketgandan keyin biza договор qilgan yoki lyuksindan kelib qolar ertang burin. Nasibamiz bor ekan buni oldik. Asli nasibadan. Shuncha harakat etganing bilan bu o'xshab ketdi bizlar ham buni oldik qo'ydik. Ham ibir 6 сиденье bo'ldi ana. Ibida 3 odam o'tiradi, ibida 3 odam o'tiradi. Undan keyin ibida 2 shopir bilan zo'r bo'ldi. Buni donkratı bor ekan buni? Churish pulushi. Shundan mana shunaqa unda qog'oz berdi, 10 litr benzin olib o'tkazadi. Arka obulkayga beriladi ekan, nomer uchun. Asa ketdik biza. Hammaga katta rahmat, hammangni tabriklayman. Baribir sizlar muntazam ko'rib borasizlar, sizlar ko'radigan ko'rsatuvda ishlaydi shu. Sizlar ham mashinangiz baribir shu. Sizlar ham nao, buni olishda sizlar ham o'rningiz bor. Plyonka qurdiribsizlar? Plyonkamız bor İtalyanda filialga ko'chirdik. Londonda filiali. Stopun içinde taza servis kurduk, Şam'dan Ha? vurduk. Keyin hech kimni boshidan tushmasin, hech kimni boshidan tushmasin. Lekin e'tiborsizlik sabab bo'lib qoladi. Ayrim holda shuning ram bu kuzovlari ketib qoladi mashinani, kuzovlar bo'shamon bo'ladi. Kuzovni remont ettirish sal qimmatga tushyapti deganda bolalarda kuzovlar bor tayyor. To'g'ri motor sotib o'zini CDP'dan o'tirib beradi. Ach o'tirib berishi 30 million, 40 million, 50 million mashinani modeline qarab bo'ladi. Ular Bir yerini aytib o'tsak, hozir Cobalt kuzovlar. Hı? Ko'p yerda defitsit bo'ldi, biz aksiya tushirib qo'yibmiz. 2 dana kuzovimiz qoldi. 45 million so'm ustanovkasi bilan birga. Hozir bozorda sotilishini o'zi menimcha 46 million bo'lib turibdi. Biza 45 ga ustanovka bilan 2 dana kuzovimiz qoldi, Cobalt kuzov. Gaplashinglar. Kerak bo'lsa darrov telefon. Nomeringizni ayting, nomerni. 99 147 08 88. Gaplashinglar ana. Hech kim boshidan tushmasin. Endi yangi xiyol o'y bilan yursan, shunday holat bo'lib qoladi. Avvalo hammani joni sog' bo'lsin, damir bu topiladi. Xo'sh, omon bo'linglar. Rahmat sizga. Ha, yaxshi, sog' bo'ling. Rahmat. Ketdik aka.